Kelin bo'lmay o'l, uyimdan deb bo'l. Dada, nima qilyapsiz uyaltirib? Ye, onangni emgir. Sen ham xotinlarni ishini qilyapsanmi? Mana shu uyga ayollar keldi, ikkovimiz ham xotin qo'liga aylanib qoldik. Lochinim, nima bo'lyapti? Enangni yeri bo'lyapti, tushundingmi? Erga tegdikmi biz, uylandikmi o'g'lim? Ikkoving ham tezda ishdan ko'ylaklarni yig'ishtirda, onangniki yo'qolish. Dada. Men o'zimga 85-yil xirchillamasini senga 2009 onasi o'ppagandan beraman. Ma kelgin, uyga kirgin. Umrim. Ashkim pashkim emas. Rohatim, bolalarni oldida aktyor chiqib yolg'ondan baqir chaqir qilib qo'yapman. Tarbiyalash kerak-ku. Senga gap qaytarib baqirgandan keyin tilim tellayapti, rohatim. Meni kechir, sevgilim. Shu yumshoqqina barbeki burgerga boshqorong'i bo'lganmanda, yonida issiqqina choying bo'lsa-da, farosati bo'lsa-da, keliningga taq qaytib choy damlab kelsa-da. Choy ichmoqchimisiz? Turib o'zingiz damlab oling. Bo'ldi-da endi. Dadam o'zi kecha to'g'ri aytgan ekan. Biz dada borgan sari kundan kunga xotin quli bo'lib ketyapmiz. Seni tilingni uzib, onangga olib tashlab kelaman. Dadajonim o'zimni. Dadam. Shahnoz. Shahnoz. Bo'ldi, yig'lamagin endi. Dadamlarning oldida aktyorlik qilib rol o'ynab qo'ydim, bilasan-ku? Bu uyda faqat men uchun birinchi o'rinda sensan. O, onasini emsini. Молодец, aktyor, aktyor. Ota-onadan ham birinchi o'rinda xotin turadimi? Qozonda eritib ko'zingga surtib yubor, o'g'lim bo'lmasa. Mehtum chakir chukur. Ayol kishini big'illab tarbiya qiladi. Erni ko'rganda bo'lib qolish kerak, tushundingmi? Mana qara. Pa! Lochinmas yet ekansan. Rohatim, meni kechir, aktyorcha qilib qo'ydim-da. Kechira qolgin. Sensiz menga dunyo noch ketmagin, rohatim. Meni tashlab ketma, yolg'izlik yomon, rohatim. Qora tirakkanim, rohatim, rohatim.